Bir kaptaning quvvatini 9 tuxnikidan a'lo deb qo'ydi ekan cho'nglarimiz. Doim put-qo'li muzdek turadigan, badanda kuch mag'dur yo'q, badandan muzdek chiqadigan qizlar har haftada bir ikki qatam mushtandek pashki sho'rpisi ichib turadigan bo'lsanglar badanga ajoyib quvvat qildi. O'zim odatda uyda to'laroq mushtandek pashki sho'rpisi qilib ichishni intayin yaxshi ko'raman. Bugun men sizlarga go'shin yumshoq sho'rpisini ichishlik qilib pashki sho'rpisi chiqarish usulini yutib qo'yay. Qiynamsammiz birlikda tugunaylik. Oldi bilan ehtiyojimiz qartab bir shiktal bachkini tayyorlab olamiz. Undan boshqa suvga chilab yumishtirib olgan nuqutni muvofiq tayyorlab olamiz. Undan keyin bachkining ichini pokiz tozalab, quyruqi va bo'ynidagi yigil bo'lmaydigan bez va terilarni pokiz ilib etgandan keyin pokiz yuvilib, qozonga silib, ustiga muvofiq miqdorda sovuq suv qo'yib qaynatamiz. Qozon qaynagandan keyin beshida qarab turib, mushandek chiqqan ko'pikchilarini pokiz qayta ilib etimizda sho'rpi suzilgich pokiz ilib etamiz. Undan keyin kaptar sho'rpisining mezlik ham yeyishlik pishib chiqish uchun cho'ng ustamning yonidan bozorga solgan kaptar sho'rpisi tetqusidan bir bo'loq tayyorlab olamiz. Ko'z bilan ko'rib turg'ili bo'ladigan qurg'oq dori darmaklardan tarkib topgan xotirjam iste'mol qilsanglar bo'ldi. Tetquq xaltasi bilan tungchung sovni oldi bilan silib olgandan keyin nuqutni silib muvofiq tuz berib ta'min tanshab tuvoqni butun o'tiq tanshab 2 soat atrofida dumlab qaynatamiz. Mavi chilam bilan alqatni oxirda rak solamiz. Bularni silib yana yarim soat atrofida dumlab qaynatib olgandan keyin qachig'i ilib ustiga ozroq ashko'k sipatgan nikelli dasturxon qo'ysak tayyor bo'ldi. Mavi boshga kichik bo'g'ashqa men taxminan 2 soat atrofida qaynatib oldim. Ko'ginalardagi sho'rpisim quvvatli chiqqandan sirt go'shim intayin yumshoq pishib ketadi. Sho'rpisiga nallarni chilab yo'valdigan bo'lsanglar intayin quvvat bo'ldi.